12%'ini topuş üçün 99% sudan ibaret. Demek 99% kaçmada 15 ki massalar yığındısıya bölemiz. Tuz miqdori 8% bo'lishi uchun unga qand. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, qadrli ustozlar. Yangi to'plam ruknidagi 46-chi video darsimizni boshlaymiz. Mavzuimiz modda tarkibi, eritma va qotishma haqida bo'ladi. Buni ham ikki qismdan iborat qilamiz. Demak, birinchi qism. Birinchi masala. 22 kg yangi uzilgan qo'ziqorin quritilganda 2.5 kg qoqi hosil bo'ladi. Agar qoqi tarkibida 12% suv bo'lsa, yangi uzilgan qo'ziqorinda necha foiz suv bo'ladi? 2.5 kg'ni ham 12% suv bo'lar ekan. 2.5 ni 12% ni topish uchun 0.12 ga ko'paytiramiz. Protsent haqida oldingi mavzularimizda ma'lumot berganmiz. Demak, bu 0.13 ga teng bo'ladi. Endi 2.5 dan mana shuncha qismi su bo'ladigan bo'lsa 2.12 kg'i suvsiz qoqini o'zidan iborat bo'ladi. Qoqini miqdori. Bizdan so'rayapti, yangi uzilganda. Demak, 22 kg'dan 2.12 kg qoq hosil bo'lgan bo'lsa, bu 10% tashkil qilyapti. Suvning miqdori bu yerda umumiy oladigan bo'lsak 90%dan iborat bo'ladi. Ikkinchi masala. Yig'ilgan mevaning 99% suvdan iborat. Ma'lum muddatdan so'ng suv miqdori 98% ga tushdi. Endi mevaning og'irligi necha foizga kamayadi? Demak, 99% suv bo'ladigan bo'lsa, 1% quruq mevadan iborat bo'ladi. Ma'lum muddatdan keyin 98% ga tushgan bo'lsa, 1% quruq qismi o'zgarmasdan qoladi. Demak, uning ustida x miqdor suv bo'ladigan bo'lsa, uni 100% deydigan bo'lsak, mana shu x miqdor suv 98% tashkil qilgan ekan. Mana shu proporsiyani hosil qilamiz. Demak, 1% 99% suv bo'ladigan bo'lsa, 1% o'zgarmas quruq mevada iborat bo'ladi. Ma'lum muddatdan keyin uni ustida x litr suv yoki x miqdor yoki x % suv qoladigan bo'lsa, uni 100% deydigan bo'lsak, u holda mana shu x 98% tashkil qilgan ekan. Proporsiyani yechamiz. Demak, 98 plus 98x teng 100x. Bundan 2x teng 98, x teng 49. Endi bu mevaning og'irligi necha foizga kamayadi deyapti. Demak, mana bu 1% ustiga 49% qo'shadigan bo'lsak 50% bo'ladi. Mevaning og'irligi 50% ga kamayadi 100%dan ayirib tashlaydigan bo'lsak. 3-chi masala. Qochma mis va oltindan iborat. Qochmaning 15dan 8 qismi misdan iborat. Agar qochmada oltin 16 kg bo'lsa, mis miqdori qancha kilogram? Demak, qochmada 15dan 8 qismi mis ekan. U holda oltin 15dan 7 qismi bo'ladi. Chunki ikkalasini qo'shganda 15dan 15 bo'lish kerak. Oltin 14 kg bo'lsa deyapti. Misning og'irligini topish kerak. Mana proporsiya tuzib oldik. Mana proporsiyadan, demak, x ni topadigan bo'lsak, x ning qiymati bo'ladi. 4-chi masala. 20 gradusli 7 litr suvga 80 gradusli 3 litr suv qo'shilsa, aralashma necha gradusli bo'ladi? Endi o'rta vaznli qiymat 6 sinf matematika darsligida ham bor bu mavzu. O'rta aritmetik qiymat va o'rta vaznli qiymat deb berganmiz uni masallarni. Demak, bu quyidagicha yechiladi. 20 gradus ko'paytirilgan 7 massani ko'paytiramiz. 80 gradus ko'paytirilgan 3 keyin massalar yig'indisiga bo'lamiz. Og'irliklar yig'indisiga bo'ladigan bo'lsak 140, 240, 380 taqsim 10 yoki demak buni harorati 38 gradus bo'ladi. 5-chi masala. 20 kg eritmaning 10% tuzdan iborat. Tuz miqdori 8% bo'lishi uchun unga qancha kilogram chuchuk suv qo'shish kerak? Masalan, ikki xil usulda yechamiz. 5-chi, demak, 20 kg eritmaning 10% tuz bo'ladigan bo'lsa, 20 ning 10%ini topish uchun 20 ni 0.1 ga ko'paytiramiz. 2 kg tuz bor ekan. Tuz miqdori 8% bo'lishi uchun unga qancha chuchuk suv qo'shish kerak? 10% ni topib olamiz 20 ning 0.1 ga ko'paytiramiz. 2 kg tuz bor ekan.
2 kilogram tuz bor tarkibda. Tuz miqdori 8% bo'lishi uchun unga qancha kilogram chuchuk suv qo'shish kerak? Demak, 20 ning ustiga x kilogram chuchuk suv qo'shsak, bu yerda x chuchuk suv miqdori bu 100% bo'ladigan bo'lsa, mana bu 2 kilogram tuz 8% tashkil etsin deyapti. Proporsiyani yechamiz. 160 plus 8x teng 200. X teng 5. Demak bunga 5 kilogram chuchuk suv qo'shish kerak ekan. Xuddi shunga o'xshaydi bu ham. Endi 2 kilogram 8% bo'ladigan bo'lsa, ya'ni tuz 8% tashkil qilsin deyapti. Bu holda 100% qancha bo'ladi miqdorini? Bundan 8y teng 200, y teng 25. Bu yerda umumiy miqdor kelib chiqdi 25 kilogram. Endi demak bizda 20 kilogram edi, buni ayirib tashlaymiz. Bu holda bizda 5 kilogram chuchuk suv qo'shish kerakligi kelib chiqadi. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar. Aziz yoshlar, YouTube tarmog'ida tashkil qilingan Matematika Repetitor kanali sizga 5-sinfdan 11-sinfgacha bo'lgan mavzular, DTM tomonidan e'lon qilingan testlar yechimining oson va qulay usullari bo'yicha videolar tayyorladi. Bilimingizni mustahkamlash imkoniyatidan foydalaning va matematika o'qituvchisi Murodjon Xo'janiyozovdan saboq oling.